Qumluqdiki qiz 15-chi qism. U zodin emish bo'g'anligini uqqanmay, ham jiddiychilikda bularni surishtirishga mi ulgurmasdan, xizmatkorlar bilan tang apkashchik suvni hujur uyiga qortib chechishqa boshlabdi. Ular nurg'un ajr va kuch sarf qilgandan keyin o'tni oran o'chiribdi. O't tutishib, toki o't o'shkichi bo'lgan jarayongacha tongma otoy deb qopdi. Malika boshqa xizmatkorlarning charchab ketganligini ko'zda tutib, bu ishni qayta surishtirmabdi va atsi o'rliqqa itib bergan tomoqni ishtaha bilan yeb, uyning g'ojidorini chaqirtib, tunugunki zodi nemish ishkanligini surishtiribdi. G'ojidor uningga tunugun kecha yangi kelgan bir xizmatkorning yetarsizligi sababidan o't opiti kelib chiqqanligini aytibdi. Malika: "Eyli xizmatkorni yenimga chaqirtib keling. Uning bilan o'zim paranglashay." Dabdo va xizmatkorning kelishini saqlab o'ltiribdi. Xizmatkor kelishi bilan Malika bu odamni ko'rib hayron qopdi. Chunki bu odamni kichkida opsining to'qigan kaychisida ko'rgan bo'lib, opsimi uningga u odamning o'zining dadisi ekanligini aytgan ekan. Malika ko'z oldidagi bu odamning o'zining o'z dadisi yoki emasligini bilish uchun: "Siz Hurliqa ismli birini tanimsiz?" dabdo. O'z qizining o'zini tonuvotganligini bilgan Nusrat hayajondan ko'z yosh qilib: "Jinim qizi, xato tonimadingiz. Men dal sizning dodingiz." Dabdo. Malika buni anglab ko'zlariga va quloqlariga ishonmagan holda dodisining bag'riga o'zini etib ko'z yosh qilgach opsining qayerdaligini so'rabdi. "Opingiz necha vaqtdan beri sizning ko'z oldingizda yurdi. Shug'inisi siz uni ko'rmadingiz. Uni sizning atrofingizda ekanligini his qilmadingiz. Necha vaqtdan beri siz yeyotgan tomoqlarning hammasini amaliyotda opingiz tayyorlagan, jinim qizim." Debdi Hurliqa. "Men opam bilan ko'rishaman." deb oshxonaga yugurib chiqibdi. Bu vaqtda Hurliqamu dal oshxonada Malika uchun inchikilik bilan tomoq tayyorlayotgan bo'lib, qizining yeniga kirganligini bilgan Hurliqa o'zini tutib ololmay, ko'z yoshlarini unchidek oqtirishqa boshlabdi. Oxiri uchjon bir oila kishilari bir joyga jam bo'pti. Lekin Malikini har kuni bir xil tush iskanchisiga elib kelib uyg'otishqa boshlabdi. Har kuni bir xil tush bo'lib, kul bo'yida suv ichay deb ingishishiga bir soya uning yiniga kelib, uniga gap qilmoqchi bo'ladi ekan u, yana yo'qib ketadi ekan. Lekin Malika buning zodi qandoq ish ekanligini zodila bilmaydi ekan. Lekin yanala bu ishning tigiga yetishni o'ylaydi ekan. Oradan necha kun o'tmayla Malikaning tushi yana davomlashib, tushida daryo bo'yida suv ichay deb ingishishiga yana yiliq toyi paydo bo'pti. Va: "Agar mening kim ekanligimga qiziqsangiz, bugun tong etishga yaqin mush qoroning orqasidagi boqqa keling." degini jig'oyib bo'pti. Malika bu odamning kim ekanligiga qiziqib, bu odamni ko'rish uchun tong etishga yaqin qolguncha zodila ko'zni yummabdi. Va tong etishga ozliq qolgan vaqtda qoroning orqasidagi boqqa chiqibdi. Lekin bu yerda birmi odam ko'rinmabdi. Buning zodi qandoq ish ekanligini bilmay, yana kelib bunchi qorong'uda o'zi yolg'iz turgan Malikini bir xil qo'rqinish iskanchisiga elibdi va qo'lidagi shamda to't atrofga qarab yetibdi. Tuyuqsiz bir cho'ng daraxtning orqasidan bir soyi ko'rinishga boshlabdi. Malika shundoq berib qarasa, bu daraxtning orqasidagi boshqa biri bo'lmasdan dal oldingi qitim olvosining qo'lidan qutulib kelishga yordam qilgan yiliqqa oq ko'ngil bor ekan. Malika yana uning bilan ko'rishganidan xoshal bo'lib, uni rahmat aytay deb turishiga, u bola Malikaga qarab: "Siz oldingi qitim intoyin cho'ng savallik o'tkazdingiz. U er ayol ishkisi amaliyotda mening ota-onam bo'ldi. Ular asli qo'shkezak bola tuqqan. Bu qo'shkezaklarning biri men. Yana biri mening akam edi. Men opam dadamning bunda qonxo'rligiga chidamay uydan chiqib ketgan. Shunga ular meni sig'inib, meni aslab yurgan edi. Men bo'lsam yiroq bir joydan sehrgarlik o'rganib ulardan omon qoldim. Lekin sizning hayotingiz hozir xavf ichida. Akam
sizni izdep kelishi mumkin. Chunki siz ata onamizning hayotiga zamin bo'ldingiz. Necha vaqtdan beri men to'li tushingizga kirdim. Sizga haqiqiy ahvolni aytay deb turishim bilanlar. Akam bilib qilib, shuni sizga gap qilishga zotli fursat bo'lmay qoldi. O shunday degach, yenidan qip-qizil bir jup oyoq chiqarib, siz faqat mush oyoqni kiyib olsangizlar, akam sizning mavjudligingizni his qilolmaydi. Sizning mu hayotingiz omon qoladi. Deb oyoqni malikining qo'liga tutqizmay turiblar. Qattiq bo'ron va quyun chiqib, eliq bola ko'zdan g'oyib bo'pti. Malika uning qayerga ketganligini uqqanmay, bir jup qizil oyoqni putig'i kiyay deb turish bilan oldida boyiqi bola yana paydo bo'pti. Va "Seni oxir topdim. Seni hargiz bo'sh qo'yib o'tmayman." debdi va Malikaning gelini bo'g'ibdi. Shu vaqtda Malika bu odamning kim ekanligini bilgandek bo'pti. Bu odam boyiqi bola bo'lmasdan, balki uning boya aytib bergan oqisi ekan. O Malikaning bo'ylarini qattiq siqib, uningga ziyonkashlik qilishga oz qolgan vaqtida birining vaqirgan ovozini anglab, qanday paydo bo'lgan bo'lsa, shunday g'oyib bo'pti. Baqtiribdan vaqirgan odam bog'ining kaynida ishki odamning turganligini bilib, ularni o'g'ri bo'lsa kerak deb o'ylab vaqirgan bo'lib, lekin vaqirib yaqin kelgandan keyin bu odamning dal o'zining uyining egisi ekanligini bilib, jiddiylashgandan Malikani yo'lab turg'izib, vaqirib odam chaqirishga boshlabdi. Boshqa xizmatkorlar va Malikaning ota-onasi Nusrat bilan o'rliqa qizning hossiz yotganligini ko'rib, aloqazatlashib, qo'rqqindan futqollari qalvanglashib, qizining tezroq o'shig'i kelishini saqlab yetibdi. Malika o'shig'i kelgandan keyin buning zodi qanday ish ekanligini so'rabdi. Malika ularga bu ishlarni aytib, ularni mu tang aloqazati qilishdan ansirab, kechidan bir tevish anglangandek bo'lib, ko'zimni ochsam rostili birisi o'gizidan ortilib, bog' tarafga mong'ili turibdi. Uni tutib olay deb berib, lekin uning zodila kuchim yetmay qoldi. Har nima bo'lsa, ta'limga yorisha, bog'van tog'am bizni boyqab, varqirab meni qutqizib oldi. Debdi Nusrat va O'rliqa bu bog'vanga nurg'un rahmatlarni aytibdi. Va yaxshi ko'rgan qizining bundan keyin endi bundoq ittiqlik qilmasligini topolapti. Malikimo ulardan kechirim so'rab, "Buningdan keyin diqqat qilaman." debdi. Ammo bu ish uning qalasidan zodila chiqmay, Malika buning zodi qandoq ish ekanligini, uni qanday qilsa yo'qotaladiganligini o'ylashga boshlabdi. Ammo mayli qaysil tarafdan o'ylamasin, zodila o'ylab yetmabdi. Shunday kunlarning birida Malikaga o'xshash to'limi yiroq bir joyda bir xondalliq bo'lib, bu xondalliqning to'limi atvorliq bir shohzodasi bor bo'lib, bu shohzoda to'limi aqlliq va adab axloqlik esil fazilatga ega bol ekan. Uning aqlliqligida hamma kishi uningga to'limi hayron bo'lishadi ekan. Bu shohzodaning o'zi to'limi amroq bir do'sti bor bo'lib, uning bu do'sti boshqa biri bo'lmasdan dal yiliq vaqtda Malikaga yordam qilgan bola shu ekan. Aziz anglagochilar, chong tipdagi cho'chak xarakterlik ovozliq asar Qumliqdagi qizning 15-qismi mushyada tamomlandi. Yoqtirib anglaganingizga rahmat.